mubtilatu savum, ro'zani botil qiluvchi sabablar, ya'ni ro'zani buzuvchi illatlar, sabablar. Aytarlarki yabtulu bil akli va shurb, ro'za ichishlik, yeyishlik va ichishlik bilan botil bo'ladi. Bu masala ijmoiy masaladir. Yeb ichishlik bu ijmoiy masala bo'lib hisoblanadi. Sabab Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Fal'ana bashiruhunna وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل." Fajr vaqti kelgungacha yeb ichuvringlar deb Alloh subhanahu va taolo yeb ichishlikni fajr vaqtigacha ruxsat berdi. Lekin mana shu yeb ichishlik botil qiladi qachon? Agar qasddan bo'ladigan bo'lsa, qasd qilib yeb yoki ichadigan bo'lsa. Ammo nisyonan bo'ladigan bo'lsa-chi, esda yo'q, ro'zaligi esida yo'q. Ko'pincha ro'za oyini boshida har bitta odamga yo'liqib qolishi mumkin bo'lgan bir holat bu. Bu to'g'risida Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytanlarki: "Man nasiya wa huwa sa'imun fa akala wa sharib falyutimma sawmahu fa innama Allahu at'amahu wa saqa." Kimda kim? Bu hadis sahihinda kimda kim o'zi roza bo'lgan holatida unutib yeb yoki ichib qo'yadigan bo'lsa, rozasini buzmasin, balkim ana shu ro'zasida davom etaversin. Albatta Alloh subhanahu va taolo o'zi uni taomlantirib va sharob beribdi. Ya'ni bu Alloh subhanahu va taolodan bo'lgan bir rizq. Fa innama at'amahu Allohu va saqa. Alloh berdi unga. Bu dalolat qiladiki nisyon ro'zani unutgan holatda taom yoki sharob qo'llanadigan bo'lsa, roza buzilmaydi. Bu rozadagi farz va naflning hukmlarida bir. Xoh u roza farz bo'lsin, xoh nafl bo'lsin, qaysi bir xilda bo'lsa ham, u esdan chiqqan holatda yeb yoki ichib qo'yadigan bo'lsa, unda qazo ham yo'q, unga kafforatan bo'lmaydi, balkim u esiga tushgan vaqtda o'sha yeb ichishlikdan tiyilib ro'zasini davom ettiradi. Lekin ba'zi bir holatlarda bir ishkol keladiki, odam hali fajr vaqti kelmadi deb o'ylaydi. Shunaqa deb gumon qiladi va gumoni haqiqatga yaqin u uchun shakmas, balkim qorong'ilik dalolat qilyapti unga hali fajr vaqti bo'lmadi deb o'ylayapti. Mashu o'rinda u yeb ichdi yoki u kun botib ketdi deb o'yladi, lekin u xatolashgan edi va u kunni botib ketdi deb o'ylab yeb ichdi. Uni hukmi nima bo'ladi degan so'roq keladi. Bu masalada olimlarning orasida xilof keladi, lekin to'g'rirog'i ana shu holatda u zannar rajih, haqiqatga yaqinroq gumon minam qilgan bo'lsa, unda hech qanaqa qazo bo'lmaydi. Lekin u bilib qoladigan bo'lsa, xatolashganini o'sha vaqtda bilib qoladigan bo'lsa, birdan
yeb içişlikten tiyilişlik kere boladı. Ama bilmezden vakti ötüp etkenden keyin bilip kalsa o vakitte onge kaza bulmuydu. Sebab Allah subhanahu ve ta'ala Rabbena la tuakhidna in nesina ve akhtana deb mu'minler dua kılışken de kad faaltu dedi. Biz unutup ya ki hatalaşıp koyadigen bosek bizi günahımızdan tecavüz kıyın degen de Allah subhanahu ve ta'ala kad faaltu dedi. Ve Allah dedi ki velakimme teammedet kulubukum kalbiler kast kılıp kılıngan amelde muakhada boladı. Ve şunindek Sahih Bukhari'deki hadis Asma binti Abi Bakr radıyallahu anhu'nun hadisleri şunge dalalet kıladı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vaktları da cüde hava kattık bulutlu buldu. Hatta iki gün çıkıp getirdi. Bu halette ular ana şu halette kaza kılışmagan. Şunun için agar mana shu holatda xatolashib roza tutib qoladigan og'iz ochib qo'yadigan bo'lsa bu vaqtda u qazo qilinmaydi. Ammo agar u shunchaki shubhalanib, shaklanib qiladigan bo'lsa u vaqtda ehtiyot bo'lishlik kerak. Biz aytib turgan narsamiz u nima? Zannir rajih. O'sha vaqti hali kirmaganligi yoki vaqti chiqib ketganligiga unda bir hujjat bor. Lekin ana shu hujjatida u xatolashib qolgan. Demak, yeb ichishlik birinchi ro'zani buzadigan amallardan. Keyin aytdilarki val jima' dinlar, ya'ni jimo qilishlik. Jimo qilishlik ro'zani buzadigan amallardan. Şunun için Allah Teala tepedeki ayette fel'ana başiruhunna dedi. Fel'ana başiruhunna yani keç bugün vaxtta facirden aldın ve kumbatkenden keyin facir geçe ayollarga yakınlık kılıçlık ruhsat. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala uhille lekum leylete siyamir rafathu ila nisaikum. Siyam roze keçeleri de ayolları ilerge yakınlık kılıçlar halal kılındı. Şunun için Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vaktlerde hadis sahihinde bir kişi ayollige cuma kıp koy geldiği için ben halak buldum deyip geledi. Şunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onge kefaretke buyuradılar. Demek cuma hem rozanı batıl kıladigen sebeplerden bu kısaplanadı. Vel kay amden diller ki ingisi. Kastan kusuşlik. Kastan kusuşlik hem rozanı buzadigan amallardan. Sebab Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iterler ki bu Müsned Ahmet'te ve başka sunanlarda men zara'ahul qay'u feleyse aleyhi qada ve men isteqa'a amden fel yaqdi dillah. Kimge uşa kusuşlik uzu hohlamastan kep qoladigan bo'lsa unga qazo yo'qdir deydilar. Va man istaqa kimda kim o'zi qasd qilib qusadigan bo'lsa u qazo qilsin. Demak bu dalolat qiladiki o'zini kulfatidan, toqatidan tashqari qusishlikka majbur bo'lib qoladigan bo'lsa unda roza salomat bo'ladi. Ro'zasiga asar yetmaydi. Ammo o'zini qasdi bilan bo'ladigan bo'lsa, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Fal yaqdi." Lekin qazo qilsin deyotdilar. Lekin u masalan zuhr vaqtida mana shu tepadagi etilgan amallarning biri bo'ldi-da, va ro'zasi fosid bo'ldi. Lekin u shuminam yeb ichvermaydi. Balkim Ramazon oyining hurmati uchun, tahrimi va ehtiromi uchun ro'zani naryog'iga salomat bo'lishlik kerak qolganidan.
va shuning bilan birga ro'zani qazo qiladi. Faliyaq deydi otlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam, qazo qilsin. Va qolgan ro'zani botil qiladigan amallarni aytmabdilar matnda. Buni boshqa bir olimlar aytishadiki, u hayz va nifos ham ro'zani botil qiladi. Masalan, ertalab ayol kishi ro'zani niyat qilib ro'zani tutgan, lekin kunni o'rtasida hayz bo'lib qoldi yoki nifoso bo'lib qoldi, bu holatda ana shu kundagi ro'zasi botil bo'ladi. Sabab roza hayz yoki nifos ayol roza tutishligi mumkin emas. Va shuningdek shahvoniy narsalarga berilib istimno qilishlik ham ba'zi bir olimlar aytishadiki, u Alloh uchun shahvatini tashamaganligi uchun bu istimno qilganligi uchun u nima? Ro'zasi botil bo'ladi.